Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله سبحانه وتعالى أنين güzel isimlerinden At-Tayyib ismini okuyorken dedik devam etkizemiz Allah Azze ve Celle hala pakını napaktan ajratadigan kun bar Allah Teala Allah'ın imtihan sınavları var İnsan dünyada hali gen gapını gapırsın özünü falan çimen de dava kısın Ne maksa kısın? Bir gün keledi Allah-u Teala bu insanın hakikatini elbette açıp yeredi. Bu nesana özünün zimmesi yoyan. Bendeni şimdi bir sınav, şeraitli halatları geçirip koyadı ki, şimdi insan özünün içinde neme bar ekenliğini özü bildirip koyadı. Bana şimdi ise sınav deyiledi. Bana şimdi bir halat kesip koyadı ki, sen kimliğini adamlar görüşedi. Mesela bir iki son pul masalası ya düşkülesen de, şimdi özünü asıl başarıyan kürsatıp koyasın. Geç, assalamu aleyküm ve aleyküm assalam, illa billah, vallahi tallahi, çıralı geblar. Şimdi 3-4 çakaya keyen payıda, şimdi insan özünü kimliğini kürsatıp koyadı. Cahili çıkadı, bakır çakır kıladı. Çünkü Ömer ibn Hattab raziyallahu anhu falan çını tanıysam mı? De bir adamdan sonra gene de, ha o ondağ adam, bundağ adam de mahtap yetedi. Tuhta, Sen hoşunu boyan mısın o bilan? Ha yok. Seferge çıkan mısın? Yok. Pul muamele kıyan mısın? Yok. Onda cim otur. Sen onu tanımıyorsan dedi. Bana şu üç ala halatta insan bilinir kimliği. Allah Teala dedi. Ve inna kunna le mubtalin. Elbette biz imtihan kılgülçüdürmüz. Demek insan balası var ki o imtihanga düç geledi. Bana şu imtihanlardan onu pakilige ya ki napakilige anı koladı. Estaizu billah. Ahasib an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nima? Odamlar iymon keltirdik deb qo'yish bilanda shunday holiga tashlab qo'yiladi deb o'ylashadimi? Yo'q, Alloh taolo aytadi, iymon keltirdik deyishlari bilangina imtihon qilinmagan hollarida o'z holiga tashlab qo'yishini o'ylaydilarmi? Yo'q, ularning ichida haqiqiy iymon egalarini sodiqlarini kazzoblarni ajratishlik uchun Alloh albatta sinovga uchratadi. Chunki Alloh taolo pokdan nopokni ajratadi. Bo'ydoq yigit uylanmasdan turib onasiga yaxshi xizmat qiladi, yaxshi muomala qiladi. Onajon deydi, uylansam kelinim sizni xizmatkoringiz bo'ladi deydi. Chiroyli va'dalarni beradi, uylanadi. Vaqt o'tadi. Vaqt o'tgandan keyin ko'rinadi bu balaning kimligi. Xotin birinchi o'ringa chiqib qoladimi yoki ona qoladimi o'zini o'rnida? Ha, o'sha xotiniga moyil bo'lib, onasini injiqligini ko'tara olmasdan, xotini gapiga kirib, onasini dilini ortishni boshlagan paytda aytamiz. Ha, o'g'il bola, qani avvalgi gaplaringiz? Mana ustingizga sinov keldi, o'ta olmay qoldingiz. Demak, kimligingiz mana shu sinov ko'rsatib berdi. Mana shu sinovlar, imtihonlar insonlarni poklarini nopoklardan ajratadi. Tilla Takınçaklar var, probaları var. Netçi buladı probaları? 385. Teoratı lağma gelmesinler. 583. Ha? 750, 875, 49. Ne de gene bu? 100 gramlı takınçak olsa, 583 proba da gene, 58 butonu ondan 3 gramı softırla, kogeni, Qolgani shu mis, kumush yoki boshqa shunaqa bir metallar. 4-9 degani sof tilla degani. Ana shu tilla taqinchoqni ichidagi sof tillarni ajratishlik uchun o'tga soladi, kislotaga soladi, qaynatadi, kuydiradi, qarabsizki sof tilla qoladi. Ana shu qaynashdan, kuyishdan, sinovdan o'tmagan metallar kuyib ketadi. Xuddi shunga o'xshagandek, inson bolasini ham Alloh taolo pokizasini nopokidan ajratishlik uchun imtihon sinovlarga soladi. O'tgani o'tadi, qolgani qoladi. Shuning uchun ro'parangizda turgan odam bir qarasangiz 4-5 ta odam turibdi, bir xilga o'xshab ko'rinaveradi.
lekin şu sınavlarda imtihanladığını bilinadi. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna ve hum la yuftanun. Odamlar iymon keltirdik deyishlari bilangina imtihon qilinmagan hollarida o'z holiga tashlab qo'yishini o'yladilarmi? Demek Alloh taolo sinaydi insonlarni, ularni poklarini nopoklardan ajratishligi uchun. Pokiza yerlar bo'ladi. Pokiza shaharlar bo'ladi. Qanaqa bo'ladi unda pokiza shahar? Baldatun toyyibatun. Pokiza shaharning belgisi qanday bo'ladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Idza kana umaraukum khiyarukum." Agar oralaringizda eng yaxshilaringiz amirlar bo'lsa, amirlaringiz eng yaxshi odamlaringiz bo'lsa, va agniyaukum sumahaakum. Boylaringiz saxovatli bo'lsa, va umurukum shura baynakum, ishingizlar o'zaro maslahat bilan bitadigan bo'lsa, sizlar uchun yerni usti yaxshi deganlar. Demek pokiza shahar qanaqa shahar bo'lar ekan? Amirlar yaxshi inson bo'lsa, boylari saxovatli bo'lsa, shu shahar egalarini, shu shahar ahlining ishlari o'zaro maslahat bilan bo'ladigan bo'lsa. Demek pokiza shaharning belgisi mana shu. Pokiza so'zlar bo'ladi, pokiza amallar bo'ladi. Birodarlar, kasbikor ham pokiza bo'ladi. Ya'ni bir tijoratki, u tijorat Alloh belgilagan doirani ichida. Shariat doirasidan tashqariga chiqmaydi. Yana shu ishlar ham bor, shariatga tushmaydi. Do'konda harom ichimliklar, harom matohlar, tungi klublar va hokazolar. Bunaqa yo'l bilan topilgan mol pokiza mol deyilmaydi. Bunaqa topilgan pulni ehsoni ham qabul bo'lmaydi. Chunki innalloha toyyibun la yaqbalu illa toyyiba. Chunki Alloh taolo pokiza zot va faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Demak, pokiza shahar, pokiza kasb, pokiza so'z va habis so'z. So'zlar ham pokiza bo'ladi yoki habis bo'ladi. Robbimiz subhanahu va taolo mana shu pokiza so'zni misolini shunday keltirdi. Astadu billah. Alam taro kayfa daraballohu matalan kalimatan tayyibatin ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun va faruha fis sama. Alloh yaxshi so'zga qanday misol keltirganini ko'rgin. U so'z xuddi bir asl daraxtga o'xshaydiki, uning ildizi mahkam o'rnashgan, shoxlari esa osmonda bo'lib, Parvardigorining izni irodasi bilan mudom meva berur. Demak, pokiza inson mana shunday bir daraxtga o'xshaydiki, mustahkam yerga joylashgan, shoxlari osmongacha yetgan. Siz aytgan bir og'iz pokiza so'zingiz bir insonni tavbaga yurishiga sabab bo'lishi mumkin. Gunohdan tiyilishiga sabab bo'lishi mumkin. Robbisiga qaytishiga sabab bo'lishi mumkin. Mana shu kalima eng pokiza kalima bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz aytadilar, banda Alloh rozi bo'ladigan so'zlardan bir so'zni aytadi-da parvo qilmaydi hali gapiga. Qo'y, bu Allohga yoqmaydi bu gaping. Onangga bunaqa muomala qilma. Bu tijoratning yaxshi emas deb turib shunday gapirib qo'yadi. Alloh rozi bo'ladigan so'z. Lekin shunday aytib qo'ydi. Va mana shu gapi bilan Alloh taolo bu bandani darajasini ko'tarib qo'yadi. Endi habis so'zga misol. Va innal abdala yatakallamu bi kalimatin min sakhatillah. Allohni norozi qiladigan bir gapni gapiradi bir odam parvo qilmaydi. Bo'pti endi keyin o'qirsan. Bo'pti endi hammasini qozoq qilib o'qib qo'yarsan. Endi saratonda issiq bo'lib ketdi roza, keyin tutib qo'yarsan. Bu Allohni norozi qiladigan habis so'zida. Lekin shunday aytib qo'ydi. Bizdan ham o'tib qoladi shunaqa narsa. Bo'pti endi taqvoingiz qo'zib ketmasin endi bo'pti endi keyin qilasiz endi. O'tadi. Mana shu gapi bilan Alloh uni shu kalimasi uchun nima qiladi? Jahannamga ravona qiladi. Shuning uchun og'zimizdan chiqayotgan so'zga hushyor bo'laylik. U yo habis so'z bo'ladi, yo pok so'z bo'ladi. Pokiza shahar, pokiza amal, pokiza kasbikor, pokiza so'z. Alloh taolo hadis qudsida marhamat qiladi. Uhibbu salatan va hubbi salatin ashad. Üç kıl adamı yaxşı göremem. Bana şu üç kıl adamın içinde yana üç tasını köprağı yaxşı göremem. Kimler? Uhibbu ta'iyin. İtaatkarlarını yaxşı göremem. Ve hubbil işabi ta'i aşad. Endi bana şu itaatkarlarının içindeki yaş yigitler bulsa, yaşlar bulsa köprağı yaxşı göremem. Uhibbul kurama. Sahavatlı insanlarını yaxşı göremem.
endi mana shu saxovatli insonlarning ichida faqir bo'lib turib saxovat ko'rsatayotgan bo'lsa, buni ko'proq yaxshi ko'raman. Uhibbul mutawadhi'in, kamtar insonlarni yaxshi ko'raman. Endi kamtar insonlardan ko'proq kimni yaxshi ko'raman? Boy bo'lib turib kamtar bo'lgan insonlarni. Alloh taolay aytadi, 3 kishini yomon ko'raman. Ularning orasidan yana 3tasini ko'proq yomon ko'raman. Osiylarni yomon ko'raman. Osiylarning ichida osiy qariyani, oqsoqolni yomon ko'raman. Qari bo'lib turib ham gunohdan to'xtamayotgan odam. Mutakabbirlarni yomon ko'raman. Endi mutakabbirlarning ichidan ko'proq kim yomon ko'radi? Kambag'al bo'lib turib mutakabbirini. Baxillarni yomon ko'raman. Baxillarning ichida esa ko'proq boylarini yomon ko'raman. Boy yana baxil. Oxiratdagi qiyomat kunidagi pokiza narsalar. Va masakina toyibatin fi jannati adn. Va abadiy jannatlardagi pokiza maskanlarga kiritadi Alloh taolo. Mana Alloh taoloning zoti pok, ism sifatlari pok, fe'llari pok. Allohu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Allohdan o'zga iloh yo'q, uning go'zal ismlari bor. Alloh taolo yaratishida pok, ism sifatida pok, zotida pok. Mana endi at-toyib pok kalimasining so'zining ma'nolaridan. Innalloha toyibun. Albatta Alloh taolo pokdir. Ya'ni muqaddas, quddusdir. Aybun nuqsonlardan, kamchiliklardan xoli. Alloh taoloni yakkalaydigan muvahhidlarning hayoti pokiza bo'ladi. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan chin ixlosli, taqvoli mu'minning hayoti pok bo'ladi. Pok hayot degandachi, biz faqatgina shu dunyoviy maishati keng, qo'lida dunyosi katta, sog'lom, dunyoda bironta bir muammosi yo'q odamni tushunmaylik. Inson kambag'al bo'lib turib ham pok hayot kechirishi mumkin. Inson qo'li kalta bo'lib turib ham pok hayot kechirishi mumkin. Va aksincha, dunyoni hamma qulayliklari o'zini qo'lida bo'lib turib ham nopok kun kechirayotganlar bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Istaydi billah, man amila solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Qarindi oyat ajibligini. Erkakmi yo ayolmi, kimda kim mu'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, mu'min va solih amal qiladi. Mu'min va solih amal qiladi. Nima bor bunga? Bas unga pokiza hayot ato etamiz va ularni o'zlari qilib o'tgan amallaridan chiroyliroq ajr savoblar bilan mukofotlaymiz. Sizning hayotingiz pokiza bo'lishi uchun ikkita narsa kerak bo'lyapti. Haqiqiy iymon va solih amal. Haqiqiy iymoningiz bo'lsa, solih amalingiz bo'lsa, Robbi subhanahu va taolo sizning hayotingiz qanaqa hayot deyapti? Sizning hayotingiz pokiza hayot deyapti. Lekin taassuf, bizga g'arbdan, sharqdan kelib qolgan, dinimizga umuman teskari bo'lgan tushunchalar kallalarimizni egallab qolgan. Kim zo'r yashayapti? Boy zo'r yashayapti. Kim yomon yashayapti? Kambag'al yomon yashayapti. Shunaqa da to'g'rimi? Bizi bu ishtakan ma'ruzalarimiz, o'qiyotgan ilmlarimiz, birodarlar, shu ikkita narsamizni tuzatish kerak. O'lchov tushunchalarimizni, hayotga qarayotgandagi tasavvurlarimizni, o'lchovlarimizni tuzatib olsak, biz mu'minligimiz uchun, solih amalimiz borligi uchun hammamizning hayotimiz zo'r. Faqat qaysi tomonga qarashni bilmayapmiz-da. Pokiza hayotning sharti ikkita bo'ldi. Iymon, solih amal. Iymoningiz qanchalar kuchli bo'lsa, hayotingiz shunga yarasha pok bo'ladi. Solih amallaringiz qancha ko'p bo'lsa, hayotingizning pokizaligi shunga yarasha bo'ladi. Dunyoga bog'liq bo'lmaydi. Alloh taolaning go'zal ismlaridan At-Toyyib. Zakoti berilgan mol pokiza bo'ladi. Mana zakot degan ibodat bor, birodarlar. Zakot degan so'z bitta ma'nosi poklanish, bittasi unib o'sish. Qarangda, sizni topayotgan pulingizga to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bor ikkita so'z. Unib o'sish va poklanish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inna Alloha lam yafrid az-zakata illa liyutayyiba ma baqiya min amwalikum." Mana nima uchun zakot farz qilindi?
Peygamberimiz aytibdilar, albatta Alloh taolo mollaringizdan qolganini poklashlik uchungina zakotni farz qildi. Zakotdan maqsad nima ekan? Poklash ekan. Zakot ado qilingan mol poklanadi, barakali bo'ladi, uni bo'sadi. Alloh uni saqlaydi, talofatdan asraydi. Tushunarlimi? Qarab tursangiz, bir odam lopati boyib ketdi 5 yilda 6 yilda. Birdaniga ko'rinib ketdi. Keyin birdan yo'q bo'lib ketdi. Surishtirib qarang-da. Bu musibatmi? Musibat. Alloh taolo aytgan: "Ma asobakum min musiba." Nima musibat yetsa, pulni ketishi ham musibatda, to'g'rimi? Bu o'zingizlar qilgan ish tufayli yetadi, deyapti. Yaxshilab surishtirib qarasa, shu odam puldan ajrashishiga sabablari bor. Yo haromdan boshlagan, yo harom tijorat qilgan, yoki halol topgan bo'lsa ham zakot sadaqasini bermagan. Hadisda aytilyapti-ku, Alloh sizlarni pulinglarni poklashligi uchun, asrashligi uchun deyapti. Zakotni farz qildi. Eskidan ota bobosi boy bo'lib kelgan odamlarni qarasanglar, zakotni doim berib kelganda. Tushunarlimi? Zakoti berilgan pul pok bo'ladi. Zakoti berilgan pulni Alloh saqlaydi, talofatdan asraydi. Shuning uchun zakotni birodarlar berishga haris bo'laylik. Xo'p. Ba'zida zakot so'rab shunaqa bir masalalar bilan kelib qoladi. Mana bo'lsa-chi, unda ham beramanmi? Mana bo'lsa-chi, unda ham beramanmi? Ha, bermaysiz deyishingizni xohlaydi. Birodar, siz teskari yondoshing bu ishga. Mana qilsam ham beramanmi? Umuman ekan qarzlarga qanaqa qilamiz? Unga ham beraveramiz. Anaqa bir ukamiz aytuvdi. Shu zakot haqida ozgina bir ilmga ega bo'lgandan keyin hisoblab qarasa, do'konidagi ozgina molini zakot yetib qopti nisobi. Beribdi. Keyingil aytayapti. Zakot bergandan keyin farqini bildim tijoratimda, deyapti. Xullas, zakoti berilgan pul pok bo'ladi. Xud min amvalihim sadaqatan tutohiruhum. Ey Muhammad alayhisalom, siz ularning mollaridan bir qismini o'zlarini poklab tozalaydigan sadaqa sifatida oling. Demak, sadaqa beriladi, zakot beriladi, mol pokiza bo'ladi. Sadaqa boyni baxillikdan poklaydi, tozalaydi. Baxillik, mumsiklik qalbdagi kasalliklardan bo'ladi, birodarlar. Qorason kasali insonni jasadini halok qilgandek, baxillik ham insonni qalbini halok qiladi. Hayotda eng katta pushaymonga uchragan odamki, bilasizmi? Boy holida o'lish uchun kambag'al bo'lib yashagan odam. Eng pushaymoni katta bo'lgan odam kim? Boy holda o'lish uchun kambag'al bo'lib yashagan odam. Bunaqa baxil odam puli ko'p, kambag'alda qay yashaydi? Birovga bermaydi, foydasi tegmaydi. Agar bunaqa odam kasal bo'lib qolsa-chi, doktor kelib, kasalingiz og'ir emas, shu narsa emas desa, yonidagilarga yoqmaydi bunaqa diagnoz. Chunki pul uni qo'lda turibdi-da, o'lganda qolardi bularga. Aksincha, saxovatli odam kasal bo'lib og'rib qolsa, odamlar duo qiladi haqiga. Bunaqa odam uzoq yashashi kerak. Shuning uchun birodarlar, zakot boylikni, ya'ni zakot degan, sadaqa degan ibodat boyni qalbini baxillikdan poklaydi. Faqirlarni esa qalbini gina-kuduratdan, hasaddan poklaydi. Demak, zakot sadaqa boyni ham poklayapti. Kimi? Kambag'alni ham poklayapti. Zakot sadaqa qo'lingizdagi dunyoingizda boshqa odamlarda haqqini qolib ketishdan saqlaydi. Chunki birodar, o'g'irlangan tosh bilan solingan uy bir kun vayron bo'ladi. O'g'irlangan nohaq mol bilan qurilgan uy, unda barakot, xotirjamlik bo'lmaydi. Albatta Alloh taolo mollaringizdan qolganini poklashini uchungina zakotni farz qildi. Alloh pokizot, sen ham mana shu poklikdan o'zingga ulush olishing kerak. Bu Asmaul Husna darslarimizda maqsad shu. Alloh taolaning Ar-Rahim ekanligini eshitdingizmi? Rahimli bo'ling. Alloh taoloning Al-Jawad, saxovatli ekanligini eshitdingizmi? Ulush oling, sahiy bo'ling. Alloh taoloning G'ofur, kechiruvchi ekanligini eshitdingizmi? G'ofur sifatidan o'ziga ulush oling, nasib oling. Bu darslarda maqsad shu. Robbimni shunaqa sifatlari bor ekan, shu sifatlardan men o'zimni bezayman, o'zimni ziynatlayman deb niyat qiling. Alloh taolo
ato qilsa dahshatga solib qo'yadi. Agar olib qo'ysa ham dahshatga solib qo'yadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man tasaddaqa bi adli tamrin." Kim yarimta xurmo sadaqa qilsa, ikki bitta xurmo sadaqa qilsa, min kasbin toyibin, pokiza kasbidan. Shart shu. Sadaqa qildingiz, ozmi ko'pmi muhim emas, qildingiz. Faqat bitta sharti pokiza bo'lsin bu topgan pulingiz. Nima bo'ladi? Wala yaqbalullohu illa toyiban. Alloh faqat pokiza narsani qabul qiladi. Va innalloha yataqabbaluha bi yaminihi. Alloh taolo uni o'ng qo'li bilan qabul qiladi. Summa yurabbiha. So'ngra uni nima qiladi? So'ngra sizlardan biringizni o'zining toychog'ini tarbiyalagandek, uning egasiga tog'dek bo'lgunicha tarbiyalab ko'paytirib beradi. Toychog'ni olib tarbiyalab katta ot qilasizmi? Halol puldan sarflagan ozgina ihsoningizni Alloh taolo qabul qiladi, tog'dek katta etirib beradi. Faqat nimadan bo'lsin bu pul? Pokiza bo'lsin. Ya'ni hech kim o'zini qilayotgan ishini nopok demaydi, bilasizmi? Hamma o'zini qilayotgan tijoratini pok deb biladi. Lekin yaxshilab surishtirib qarasa, o'zini sohasida pok ish qilyaptimi, nopok ish qilyaptimi o'zi biladi. Masalan, hunar egasi bo'lsa, ovqat qilayotgan bo'lsa, o'sha qilayotgan ovqatiga hamma narsa normada solyaptimi? Yoki ustalar, addelchilar, svarchilar, qo'yingki ustalar, o'zingizning ishingizni qayta kamchilik, qayta tekiz olyapti, bilasiz-da. Sizga kamisani keragi yo'q. To'g'rimi? Yoshlar bilmaysizlar, kattalar biladi buni. Falon pullik qimmat shokolad qanti taroziga qo'yayotganda qog'ozni qattaroq o'rardi. Taroziga qo'yib turib, keyin qanti tortardi. Bilmaysizlar-a buni sizlar. Qareylarda nima bo'ldi shular oxiri? Biz-chi, inson zoti shoshqaloqimizda 5 yil, 10 yil zo'r yashaganini ko'ryapmiz. Zo'r mashina, zo'r imorat, kayf, safo, huzur, halovat. Oxirgi seriyasini ham qarab qo'ylar serialni. Siz 30-35 seriyasini ko'ryapsiz. Zo'r. 70 seriyada bu kino, bu odamda hayoti. 70 seriyasini qarayanda nima bo'ldi oxiri? Tillarda doston bo'lib ketdi odamlar. O'sha qalbi bilan tirichilik qilgan odamlar. Lekin esdan chiqarib qo'yaveramiz-da, birodarlar. Agar mavoda kimidir shunaqa tirichiligi bo'lib, shunaqa ishlarni qilgan bo'lsa, istig'forati tavba qilib qolsin. O'sha haromdan topgan pullari bo'lsa, sadaqa qilib tarqatib yorsin, toki qiyomat yetkazsa yuk olmasin. Ma'qulmi? Maqsadchi boy yashash emas, yigitlar. Maqsad puldor bo'lib zo'r qilish, maqsad bo'lmas. Maqsad Allohning roziligi. Sen maqsadni Allohning roziligi deb yashaginda, u sen aytgan dunyo shunday oqib kelaveradi, chunki Alloh berishni boshlaganda dahshatga solib qo'yadi. Endi olib qo'yishni xohlasa ham dahshatga solib qo'yadi. Ey mu'minlar, sizlarga alomli azobdan najot beradigan bir tijoratni ko'rsataymi, deyapti Alloh taolo. O'sha tijorat mana budur. Alloh va uning payg'ambariga iymon keltirasizlar, Alloh yo'lida mol va jonlaringiz bilan jihod qilasizlar, mana shu agar bilsangizlar, o'zlaringiz uchun eng yaxshidir. Shuning uchun birodarlar, ishlarda oqibatiga qaraladi. Yoshligimda bergan mehnatni, qariganda bergan rohatni. Inson dunyoda nima deb yashagan bo'lsa, o'layotganda shu narsanda bo'ladi. Bir birodarimiz, imom birodarimiz mahallasida o'zi ixtizor holatida yotgan odamni oldiga kiradi, Yosin o'qib qo'ying deydi. Yosin o'qiyapman deydi, hali odam yotibdi, ko'zi yumuq deydi. Yosin o'qiyapman. Cho'ntagini kavlab, "Ma, ol. Ma, ol. Ma, ol." Men Yosin o'qiyapman, o'lishga arapasida, o'lish arapasida turgan odam ishi shu deydi. So'ramaysizlarmi nima ish qilgan bu odam? Qimorvoz bo'lgan. Ko'ring, nimani ustida yashagan bo'lsa, shuni ustida o'ldi. Shu bilan o'lib ketdi, deyapti. Bittasini qop qora bo'lib ketganligini aytgandi shu og'aynamiz. Ko'mirda qorayib ketibdi, deydi. Aroq xo'ridi. Tinmay aroq ichardi. Shuning uchun birodarlar, pokiza hayot ikkita narsa bilan bo'ladi. Haqiqiy iymon bilan, solih amal bilan. Tavba qilgan itoatlik banda pokiza bo'ladi. Yana bir narsa, sen banda Alloh bilan kelishib olsang, tavba qilsang, iqbol qilsang, uni amrini tatbiq qilsang,
qaytargan ishlardan qaytib, buyurilganlarni bajarsang, albatta pok inson bo'lasan. Qiyomat bo'ldi, hisob-kitob tugadi, jannatiylar jannatga qarab olib ketilyapti. Astagfirullah. Vasiqol ladina taqaw robbahum ila al-jannati zumara. Hatta idza ja'uha va futihat abwabuha va qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum. Pokiza bo'ldinglar. Pok bo'ldinglar. Parvardigorlardan qo'rqqan zotlar esa top-top holda jannatga haydaladilar. To qachon ular darvozalari ochilgan holdagi jannatga yetib kelganlarida va uning qo'riqchilari farishtalar, sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin. Pokiza bo'ldinglar. Xush kelibsizlar deydi. Kimlarga aytayapti buni? Pokiza bo'lgan insonlarga. İmanı var, salih amalı var, pakiz insanlar gel. Seni Allah'da tanıganligin, itaatıda turganligin, ikbal kıganligin, salih amellerin neticesi de senin pak boldin. Bana farişteler senge, pak boldiler, kuş gepsiler deyiler. Tibutum fadhuluha halidin. Sizler pakiz ediler, endi bu cennetke abadi halda kiriler. Buralar, Alloh haqidagi yaxshi gumonda, yaxshi o'yda bo'lishingizning mukofoti jannat bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Valillahil asmaul husna fad'uhu biha." Alloh taoloning go'zal ismlari bor, bas Allohga ana shu go'zal ismlari bilan duo qilinglar. Mana duo qilinglar degan so'zni ko'rib chiqamiz. Birinchi ma'nosi. Faraz qiling, ishlaringiz og'ir, tirishligingiz qiyin bo'lib ketdi, qarzga botib ketdingiz. Qo'yingki, maishatingiz, tirishligingiz og'irlashib ketdi. Bir qadirdon og'aingiz bo'lar edi, ancha bo'lib ketdi. U bilan muomala qilmaganingizga, uni holidan xabaringiz yo'q. Bir so'rab surishtirsangiz, bo'lib ketibdi bizga tilda. Ishlari rushi boy badalot bo'lib ketibdi. Endi u odam o'sha qo'lida dunyosi bo'lmaganda ham ochiq saxovatli odam edi. Qo'li ochiq saxovatli odam edi. Endi u haqida ikkita ma'lumotga ega bo'ldingiz. Boyib ketibdi va saxovatli edi. U odam haqida topgan ikkita ma'lumotingiz shu odamdan olga borib yordam so'rashligingizga undaydi. Chunki boy va saxovatli edi. Agar shuni bilmasangiz, tanimasangiz, boramidingiz? Bormasdingiz. Endi siz Robbingizni tanisizmi? Robbingiz rahmati, avfi, sizga bo'lgan muhabbati hikmatidan xabaringiz bormi? Allohning go'zal ismlaridan, oliy sifatlaridan xabaringiz bormi? Agar xabaringiz bo'lsa, Allohdan boshqaga muhtoj bo'lmaysiz. Allohdan boshqaga dardingizni aytmaysiz. Odamlardan behojat bo'lasiz. Endi siz Allohni tanay olmayotganligingiz uchun Allohga sig'ina olmayapsiz, Allohdan talab darajasini so'ra olmayapsiz. Bir olim Masjidul Haramda turar ekan, o'sha davrni xalifalardan biri ko'rib, unga bir izzat ikrom ko'rsatmoqchi bo'lib, hojatlaringiz bo'lsa menga ayting dedi. Haramda turibdi, olimdan xalifa so'rayapti. Hojatsiz bo'lsa aytasizmi menga? Olim bu xalifaga qarab turib, vallohi Allohning uyida turib, undan boshqasiga hojatim aytgani hayo qilaman deyapti. Tushunyapsizmi? Allohni tanidida bu olim. Naq va'da berib turgan xalifa turibdi, Robbisini uyida turibdi. Qaysinisini tanlayapti? Biz qaysinisini tanlaymiz? Alloh taolo aytadi: "Ey odam bolasi, albatta sen menga duo qilsang, mendan umid qilsang, senda har qancha xatolar bor bo'lsa ham mag'firat qilaman, parvo qilmayman. Ey odam bolasi, agar sening gunohlaring osmonga yetib qolsa, so'ng menga istig'for aitsang, seni mag'firat qilaman, parvo qilmayman. Ey odam bolasi, agar sen mening huzurimga yer qobig'i to'la xatolar bilan kelsang-u, lekin menga biror narsani shirk keltirmagan holda kelgan bo'lsang, seni oldinga yer qobig'i to'la mag'firatim bilan kelaman." Biz shunaqa Robbimizni taniymizmi? Shunday sifatlaridan xabarimiz bormi? Agar tanisak, bilsak, bizning qalblarimiz pokiza bo'lmay iloji yo'q. Allohni o'ziga yana yolvoramiz. Har bir narsani Allohdan so'raymiz.
Birodarlar, tuz tugab qoldi mi uyda? Allohdan so'rang. Oyoq kiyimingizni ip uzilib ketdimi? Allohdan so'rang. Yolg'iz Allohdan so'rang, chunki so'rashni o'zi nima? Ibodat. Allohni tanisang, ism sifatlarini bilsang, yolg'iz o'ziga bog'lanasan, yolg'iz o'ziga umid qilasan, shunda pokiza bo'ladi qalbing. Shunda izzat nafsing baland bo'ladi, qadring baland bo'ladi. Biroq qo'rqsa qo'rqmaysan, biroq va'da bersa xursand bo'lib ketmaysan, biroq tushkunlikni tushirmoqchi bo'lsa qo'rqib bo'lib ketmaysan. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi. Ya'ni Robbisini tanigan odamgina Allohga suyanishni biladi. Robbisini ism sifatlarini bilgan odamgina Allohga haqiqiy tavakkal qila oladi. Endi haqiqiy tavakkal qilgan bandan Alloh hech qachon qo'rqib qo'ymaydi. Bizi mana shu hayotda bo'layotgan muammolarimizdan bitta bir noziga aytildi shu darsda. Nima u muammo desa, o'zimizga o'xshagan odamga suyanib qo'yamiz ekan. O'zimizga o'xshagan odamga ishonib qo'yamiz ekan, shuning uchun tavakkulimiz o'tmay qo'yar ekan. Allohga bo'lgan iymoning bilan o'zingni aziz bilgan holingda, Allohning oldida o'zingni hokislab tutgan holingda so'ra, taqdiringda noshchasi bo'lmaydi. Mo'min kishi o'zini xor qilishi mumkin emas. Chunki mo'minning sharafi qiyomul layl bilan, mo'minning azizligi odamlardan behojatligi bilan. Sen nima uchun azizsan? Nima uchun sen ikkiyuzlamachilik qilmaysan? Chunki Allohni taniysan. Sen nimaga o'zingni xor qilib qo'ymaysan? Chunki sen Allohni taniysan. Shuning uchun birodar, o'zingdan so'ra. Allohni tanidingmi? Rahmatini bildingmi? Adolatini, lutfini, senga bo'lgan muhabbatini bildingmi? Da'vatini tushundingmi? Agar bularni bilgan bo'lsang, boshqalardan behojat bo'lasan. Agar Allohni tanigan bo'lsang, unga iqbol qilasan. Agar uni tanigan bo'lsang, istig'for aytasan. Agar uni tanigan bo'lsang, unga tavba qilasan. Agar uni tanigan bo'lsang, suyanasan. Agar uni tanigan bo'lsang, mahzun bo'lishing mumkin emas. Agar uni tanigan bo'lsang, baxtli bo'lasan. Chunki qalbida chin iymoni bor odam dunyoda baxtsiz bo'lishi mumkin emas. Har qancha musibat ustinga kelmasin, bu ham o'tib ketadi. Musibating tugamasa sen tugaysan, sen ketasan. Allohning huzuriga borasan. Sening iymoning bor. Haqiqiy iymoni bor odam dunyoda mahzun bo'lishi, baxtsiz bo'lishi mumkin emas, birodarlar. Bir yosh yigit harbiy xizmatga bordi. Biroq ikki oy xizmat qilgandan keyin otasi general. Shu harbiy qismni generali. Endi serjant unga do'q bo'lsa qilyapti, qo'rqityapti. Endi shu bola o'tirib olib yig'lab, xavotirga tushdi, aqldanmi? Agar qo'rqib xavotir bo'layotgan bo'lsa, bitta serjantda, demak otasini tanimas ekan kimligini. Chunki harbiy qismni kattasi kim edi? Shu generalmi, shuni otasimi edi? Demak otasini tanimabdi bu odam. Seni biroq qo'rqsa qo'rqma. Biroq va'da bersa ishonvorma. Biroq tushkunlikka tushsa qo'rqib ketma. Chunki bu olam kim qo'lida? Allohni tanigan odam birodan qo'rqmaydi, birodan umid qilmaydi. Kim aytgani bo'ladi? Kim aytgani bo'lyapti? Qo'rqmang birodar, xotirjam bo'ling. Dada, tuya bir tanga bo'pti, bitta tilla tangaga tuya berar ekan desa, balam qani shu tanga deyapti. Yo'q-da. Oradan bir yil o'tdi, dada, mana endi tuya 100 tanga bo'pti desa, mana tanga o'lim deyapti. Ya'ni bir yildan keyin tuya minish yozilgan, 1000 tanga bo'lsa ham minasiz. Bir yil yo'qmi minishingiz? Minmaysiz. Ma'qulmi? Kim aytgani bo'ladi? Hasan Basriydan so'rashdi. Bunaqa bir martaba, maqomga qanday erishdingiz? Ikkita narsa bilan deb javob berdi Hasan Basriy. Odamlarning dunyolaridan behojat bo'ldim, odamlar mening ilmimga muhtoj bo'lishdi. Basra ahlidan so'rashdi. Shaharlardagi eng boy odam kim? Hasan deyishdi, Al-Basriy rahimahulloh. Nimasi bilan boy deganida, uning ilmiga hamma muhtoj, lekin u hech kimga muhtoj emas dedi. Uni azizligi iymoni bilan. Birodarlar, oxir zamonga kelib amirlar, mansabdorlar olimlarning ilmiga muhtoj bo'lmay qo'yishadi. Vaholanki ana shu amirlar olimlardagi bu ilmga muhtoj edi. Shu bilan birodarlar, millatlar, xalqlar, ummatlar tubanlikka yuz tutadi. Abbosiylarning ulug' xalifalaridan bo'lgan Ja'far al-Mansur. Mana Abu Hanifa rahmatullohi alayhi davridagi xalifalardan. Xalifa Abu Hanifaga aytibdi: "Bizni ziyorat qiling, huzurimizga tashrif buyuring."
İmam nima deb javob berdi? Nima uchun sizlarni ziyorat qilishim kerak? Sizlarda meni hojatim yo'q. Sizlarda faqat sizlarda ehtiyoji bo'lgan odamlar ziyorat qilishadi. Agar siz menga ikrom ko'rsatsangiz, meni fitnaga solib qo'ygan bo'lasiz. Agar oldingizga borganimda meni o'zingizdan uzoqlashtirsangiz, meni xorlagan bo'lasiz dedi. Avvalgi davrda amirlarni, sultonlarni eshintagiga bormagan olimlar uchunchi aziz bo'lgan. Uchunchi gapi o'tgan. Keyingi davrlarda bu narsalar ozayib ketdi, shuning uchun olimlarni ilmini haybati pasayib ketdi. Shuning uchun Allohga muhtoj bo'l, birodar. Agar Allohni tanidigan bo'lsang, hech kimdan qo'rqmaysan. Xud alayhissalom qavmi tahdid qilishganda nima dedi? Fakiduni jami'an. Men da'vat yetkizdim, Allohga tavakkal qildim, endi qo'linglardan kelgan ishni qilinglar. Xud alayhissalomning azizligi Robbisiga bo'lgan iymoni bilan, tavakkul bilan edi. Alloh taologa duo qilinglarning ikkinchi ma'nosi. Hadiya har qanday odamni qalbiga yo'l ochadi. Rasululloh aytganlar tahaddu tahabbu. Hadiya vasila, hadiya vosita. Alloh taoloning ismlaridan o'zingga ulush olib, o'zingni Allohni rozi qiladigan huquq bilan zinetlaydigan bo'lsang, Alloh taolo seni albatta mukofotlaydi. Rasululloh aytadilar, rahimli insonlarga Rahmon rahim qiladi. Yerdagilarga rahim qilinglar, sizlarga osmondagi zot rahim qiladi. Rahimli bo'ling, hadiya qiling rahimni, Alloh tomonidan hadiya olasiz. Alloh taolo latif, muloyim bo'lgan zot. Latiflikni, muloyimlikni hadiya qiling odamlarga, Alloh tomonidan mana shu latiflikni olasiz. Alloh taolo adolatli zot. Odamlarga adolatni hadiya qiling, Alloh tomonidan adolatni olasiz. Agar biz Allohni tanisak, duo qilamiz. Duo qilsak, ijobat qilishdan umid qilamiz. Umid qilsak, Allohga yaqin bo'lamiz. Demak, ikkinchi ma'nosi shu. Alloh taoloning go'zal ismlaridan o'zimizga ulush nasib olishligimiz kerak. Alloh taoloning pok, at-toyib ismini dars qilyapmiz. Pokiza ayol bo'ladi. Bu Alloh taoloning katta marhamati. Rasululloh aytganlar, dunyo o'zi matoh. Dunyo o'zi matoh. Lekin shu matohning ichidagi eng afzali solih ayol degan. Pokiza taom. Pokiza taom bu qimmat bo'lganligi uchun, tansiq antiqa taom bo'lganligi uchun emas pokiza. U pokiza pul bilan, halol kasb bilan topilganligi uchun pokiza. Ey sa'd, luqmangizni pok qiling, duoingiz mustajob bandalardan bo'lasiz. Birodarlar, hammamiz imkoniyatimizda bor bu narsa. Qilayotgan kasbikorimiz, tijoratimiz pok bo'lsa, Robbimiz pok zot. Poklikni yaxshi ko'radi. Bunaqa odamni qilgan duosi ijobat. Pok uy. Qanaqa bo'ladi pok uy? Gunoh ma'siyatlarga yo'l yo'q bu uyga. Eshigi yopiq. Alloh norozi bo'ladigan ishlar yo'q. Bu uyda haromiyatlar bo'lmaydi. Pok do'st. Pok do'st qanaqa bo'ladi? Seni savobli ishlarni qilishingga doim ko'mak beradi. Munkardan qaytaradi, yaxshilikka buyuradi. Biz birodarlar fitnalar davrida yashayapmiz. Robbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru. Parvardigor bizlarni mana shu kofir bo'lgan kimsalarga aldanuvchi qilib qo'ymagin. Musulmon odam kofirlar tomonidan keladigan fitnaga aldanuvchi bo'lish kerak emas. Aksincha shu kofirlarni fitnaga uchratish kerak. Bu nima degani? Bu nima degani? Qana qilib uni fitnaga uchratasan? Sen kalima keltirgan musulmonsan. O'zingni musulmonlikni da'vo qilyapsan. Ammo hayoting diningga muvofiq emas. Shariat doirasidan chiqib ketgansan. Ishingga vijdon yondashmaysan, eplamachisan, va'dangda turmaysan, yolg'on gapirasan. Buni ko'rgan kofir nima deydi? Nima deydi? Men haqman deydi. Mana shu ishlarni men qilmayman deydi. Va'dasi turadi u. Ishini professionalni bajaradi. Ahdiga vafo qiladi. Sen qilmayapsan deydi-da, siz diningizga amal qilmaganligi uchun sizni diningizni fitnaga solib qo'yadi. Shuning uchun sizlar musulmonlar orqada qolib ketdinglar deydi. Agar unaqa bo'lmaganinglarda peshqadam bo'lardinglar deydi. Shu bilan iymoni zaif bo'lgan, dinini yaxshi bilmagan odamni ular fitnaga solib qo'yadi. Shuning uchun o'zingiz diningizga amal qilmasdan turib, uni tutgan yo'lini noto'g'ri ekanligini qanaqa berishingiz mumkin? Alloh azza va jalla toyib, pokiza bo'lgan zot
İnnallaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Allah Azze ve Celle pokizot fakat yine pokizana seni kabul kıladı. Albatta Allah Ta'ala peygamberlerge ne bana buyurgen bulsa, mumullerge hemşuna seni buyurdu. Allah Azze ve Celle'nin At-Tayyib ismiden özümüzü ölüş nasibi alıp, kılıyken işlerimiz, yapıyken sözlerimiz, hemmesini pakize buluşu yine Allah Ta'ala'nın tabiqini sorup kalamız. Akulu kavli hada ve astagfirullah li ve lekum. İnna Allah ve melaiketuhu yusallun ala nebi. Ya eyyuhallazina amin.